Assalomu alaykum Cherry Farg'ona obunachilari. Bizning Cherry avtosalonimiz Farg'ona shahar Axmbavayskiy massiv Zakanal 3 da joylashgan. Bugun biz sizlar bilan to'liq obzor qiladigan mashinamiz Tiggo 8 gibrid modeli bo'ladi. Hozirgi kunda bu Tiggo 8 gibrid modeli O'zbekistondagi yagona 7 kishilik yig'ilayotgan gibrid mashina hisoblanadi. Buni aka, hozir men sizlarga ko'rsatadigan joyim birinchi o'rinda erkak kishi bo'ladigan bo'lsa, o'zi motoriga qiziqadi. Motorchasini ko'rsatib beraman birinchi bo'lib. Bu 347 ot kuchi bo'ladi. 347 ot kuchi degani bu 0 dan 100 gacha 805 sekundda chiqadi akalar. Keyin bunda 1.5 turbina motorda bo'ladi. O'zi polniy ham zaryad uchun ham harakatlanish uchun ishlaydi motorlar. Keyin bundagi motor ovozi chiqmasligi uchun o'ziga polniy shumka urilgan, oldiga bir silo shumka bo'ladi, zavodskiy shumkada bo'ladi. Bular polniy o'zi ko'tariladigan bo'ladi. Faralarga keladigan bo'lsak, faralar matritsa fara bo'ladi, tumanli bo'lmaydi pastida. Bu ham tumanli o'rniga ishlab beradi o'zi. Oldi oblisovkalar o'zgargan ancha, oblisovkagacha yonadigan bo'lgan. Bular yonib beradi. Keyin mashinada eng qulay, eng kerakli narsalardan bittasi ruchkalar o'zgardi. Oldin tortadiganida ruchkalarimiz o'zgardi. Ichki salon, ko'jalar oldin nima bo'lgan bular? Nano ko'jadan bo'lgan hozir, ya'ni tabiiy ko'jadan bo'lgan. Oldingilar eko ko'ja bo'lgan. Buni ichki salonida беспроводной zaryadka, 24 dyumlik monitor, 360 kamera, silpoy zona, video registratorgacha bor mashinani. Head-up displeyi bor. 3 xil mod tizimida ishlaydi mashina, ya'ni sport, normal, eko. Bu degani mashinani o'zining rasxodi 5.5 litr bo'ladigan bo'lsa, bunda sportga olsangiz 5.5 litr rasxod qiladi, normalga olsangiz 5 tadan pastga qarab ketaveradi. Mashina eshiklar o'zi 30% shumkada, ovozini eshitishingiz mumkin. Arqa chasti, arqa sidenyalar oldiga jildirib qo'ydim men hozir. Ko'rsatish uchun bu sidenyalar yana jiladi, oldiga, orqaga o'ynaydi. Bularda ham abagrafigacha bor. Oldida abdufam bor. 16 xil podsvetkada yonadi mashinaning ichida, polniy podsvetkalar 16 xil bo'ladi. O'zingiz tanlab qolasiz, muzikaga moslab qolasiz, o'zingiz skromniy qo'yilgani ham bo'laveradi. Balon chasti 19 dyumlik balon bo'ladi, quyma alyuminiy diska. Bu nimalari baramas diski bo'ladi. To'rala balonda ABSda, keyin podveskalar nezavisimli bo'ladi. Ya'ni bir tomon balon chuqurga tushsa, bir tomon bildirmaydi, o'ynatib olib ketadi. Arqa chasti, bagaj ko'rishingiz mumkin, elektronli. Ya'ni agar qo'lda ochmoqchi bo'lmasangiz ham pultni oldiga kelib 3 sekund arqaga bagaj o'zi ochiladi. Arqasi o'zida 14 plus hisoblanadi bular. Detskiy sidenya deyiladi. Bu asosan detskiyga chiqarilgan, lekin o'rtacha yoshli odamlar o'tirsa bemalol sig'amiz. Men ham bemalol o'tirsam sig'aman. Mashinani yana bir e'tibor beradigan joyi, bunda zapaska balon bo'lmaydi. Uni o'rniga o'zini yamaydigan penalari bo'ladi. Buni o'sha balonni o'zi teshilgan holatda ichiga quyib yamashingiz mumkin. Xo'p, keyingisi mashina o'ziga haligi nima chit qo'yib, yuzga zaryadga qo'yiladigan rasxod qilinmaydi. 220 ga prema ulaysiz, o'zi zaryadga olib ketaveradi. Uni haligi muammosi yo'q. Yana rasxod qilishim kerak, olib chiqib, unaqa narsasi bo'lmaydi. Keyin o'zini Sonydan original samoferi bo'ladi. Bu narsa ko'p joyda obmanka deydi, yo'q, bu obmanka emas, 100% ishlaydi. O'zini havo tortadigan joylar ulangan. Kelishsa agar ko'radigan bo'lsa, ishlatib ko'rsatib ham beraman bemalol. O'zini orqada 12 voltlik perkulyatori bor. So'z isboti bilan eshik o'zi qaytadi, qismaydi. Eshiklar keyin polniy aynaklar. Aynalar, ya'ni yosh bola kallasini chiqarib turib bittasi yopib qo'yishi mumkin. Shunaqa holatda aynak qisib qolmaydi. O'zini panoramli luki bor mashinani. Ishlari. Passajir tomoniga asosan e'tibor berilgan, chunki passajir uzoq yo'lda yurganida juda mos. Ya'ni o'zini atamankalarigacha, masajlarigacha bor sidenyani. Ko'rishlaring mumkin, mana masaj sidenya, keyin atamankalari. Bu narsa ataylab, o'ylab chiqarilgan, chunki crossoverda asosan 7 kishilik bo'lgandan keyin oilaviy uzoq safarga chiqiladi. Asosan shu narsaga o'ylangan. Shuni hisobiga masajlar qo'shilgan mashinaga. Xo'p, bu mashinani endi ikkita pozitsiyada bo'ladi bu mashinamiz. Biri bilan ikkisi bo'ladi. Biri 430 million, ikkisi 450 million, ya'ni 20 million raznisada bo'ladi. Bu narsaning raznisi asosan komplektatsiyada raznica qiladi. U ham motorda emas, kuzovda emas, faqat ichki komplektatsiyasida
farq qiladi. Agar ko'raman deydiganlar bo'lsa, salonga tashrif buyursa, bemalol tushuntirib, ko'rsatib, test drive'igacha qildirtirib beramiz. Muammosi bo'lmaydi. Olish shartlari bunda naqdga, avtokredit, lizing, рассрочка. Kimga qaysi yo'li qulay bo'lsa, o'sha yo'l bilan olsa bo'laveradi. Xo'p, agar bu mashinani olamiz desalaring, avtosalonga tashrif buyuradigan bo'lsalaring, o'zlaringning mashinalaring bo'lsa, trening xizmati qilib turib, treningda olib qolib, bu mashinangizni qilib berishimiz ham mumkin. Sizlarda yana bir bor tushuntirib o'taman. Manzilimiz Farg'ona shahar, Axmbavayskiy massiv, Zakanal 3 da. Ertalab soat 9 dan kechki soat 7 gacha ishlaymiz. Kelsalaring bemalol shu yerda test drive'ini qilib, minib ko'rib, ishlaring mumkin. Hammalaringni kutib qolamiz she'riyat salonida.